Jigar, suv ber. To'ri qolsan. Xullas, mana shu shokoladni аккуратно ochib, achchiq qalampirni surib, kokoshga yediramiz. Если чё, mani kechiring, xafa bo'lish yo'q. Ko'zni achishtirib yuboryapti просто hidi. Faqat iltimos, mani kechiring, hazilni tushunasiz-ku. Mani от души jigarimsiz-ku. Man родной imday sizni yaxshi ko'raman. Mana bu syomkalarda издеваться qilganingiz uchun. Aytgancha hamma tomoni qolib ketmasin, yana bu yoqlari ham. Ha. Endi shokoladni yangiday qilib yopib qo'yamiz. Faqat bu narsani iltimos takrorlab yurmang. Assalomu alaykum. Jigar, nima gap? Qalaysiz? Zo'r. Yaxshi, charchamaysiz, zo'rmiz. Nima gap? Syomkani nima qilamiz, e? Qilamiz. Sizga shokolad oldim. Shokolad yemayman, umi. Ha, oling, siz uchun oldim. Rahmat. Tashlab qo'yishingizga emas, yeyishingiz uchun oldim. Men shokolad yemayman, Xo'p, nima gap? Yeng, endi bir shirinlik ulashaydi endi, yaqinlarga. Nima balo o'qitilganmi, yediryapsan? Ha, o'qitilgan emas, yo'q, jinnimisiz, nimaga o'qitaman, e? Ha. Endi просто Mayli, olib birinchi kelsan. oyligimdan, Bu mensimadi dema, shuni ham gapirib yurma. Jigar. Ya sizda kibr yo'q-ku. Menda kibr yo'q, shuni tishlab qo'yaman faqat. Ha. Nima bu? Ya, hazil. Nima bu? Jigar. Suv ber. Onasini. Jigar, xafa bo'lmaysizmi? To'ri qolsan.